Dadosh. Hov. Dadosh. Uxla, garri. Hov, onasi, nima yeyapsan? Yig'laganim yo'q. Jinni, meni aldab onasi. Qachon kelasiz o'zi oxirida? Qanaqa g'arash qilaverasiz? Axir baribir sizni sevaman-ku. Sizdan Ona nem bilan uylanmadim, o'zing. Rashkni erkaklarni qaror deyishgan. Aytchi, rashk qilmasdan kim? Sen bilan uylan, eshak. Ertaga ishga chiqamiz. Ey, yoshingni sen siydigingni oqizib yot bu yerga. Yurasan ey shaytonlar. Yot, yot joyingga. Ey, sevmay o'l seni deb nima ekan deb men qo'rqib ketibman. Yer yostiqda. Yot dedim. Yot. Birinchi ish kunni boshlab olgan bo'lsalaring, sizlar bilan ish boshqaruvchimni tanishtiraman. Nima muammolaring bo'lsa, nima so'raydigan so'roq savollaring bo'lsa, mana shu Umidjondan so'rayverasizlar. Men ishda bo'lishim bor, bo'lmasligim bor. Tushunarli? Kutib olinglar, restoranimiz ish boshqaruvchisi Umidjon. Tanidingmi? Voy, ikkita chumo buyoqqa. Garri, sen pulni olib keldingmi? Ha, keldim. Senchi? Olib ketibdi. Nimaga olib ketadi? Qachon olib kelasan? Ertaga olib kelaman, aniq. Ertaga olib kelmasang mazang qochiraman. Meni Umid vor dedi. Men vorman. Ah, birinchi kundan. Birinchi kundan falokat boshlandi menda aka. Chaqiribsizmi, xo'jayin? Ha, bu ikki yangi ishchini senga topshiraman. O'zing yaxshilab tarbiya berasan. Tarbiyani o'xshatamiz. Buyog'ini menga qo'yib beravering, xo'jayin. Qani ketdik, studentlar. Ha, kaltaxo'rlar, yana o'zim qo'limga tushdilaring, a? Endi ko'rasizlar, men sizlarni ezib suvlarini chiqaraman. Voy, chesnoklar, non qo'yibsan. Non qo'yma. Uydi, buydi qilma menga, tushundingmi? Sen nima bit o'g'rayib tursan, ey? Ha? Qaramadim. Urib qatini chiqarolmagan deb. Bu yerda men nima desam shu bo'ladi, tushundingmi? Tushundingmi sen ham? Menman faqat. Mening aytganim aytgan, deganim degan bo'ladi bu yerda. Hech qaysing eshitsa nito harakat qilmalaring. Tushundingmi? Yo, tushundingmi yo? Chesnoqcha. Shu yerda turib turlaring, hozir kelaman, 1 minut. Menga qara, garri. Men senga tushunmayman. Bu prosta yoshligimizning bir asorati, tushunyapsanmi? Yara bu. Yoshlikda yomon urganda amaki. Meni ham urgan bilaman, lekin u shu yarani bunday yuraversakchi. Shunday qilamizmi? To'g'ri. Shuncha anu mo'ykada qancha pulini bermaganlar urdi katta devlarda. Bu nima bu? Prosta bizni qolib ketgan xotiramizda, tushundingmi? Haqiqatdan Hozir qachongacha chumib bo'lib yuramiz? Hozir keladi. Kelsin. Kim pahalligini ko'rsatamiz. Qo'l tasha. O'g'il bola bu. Ha, keldi. Nima kulyapsan sen? Kulgili bo'ldimi? Nima uytib qarab turibsan, bo'zrayib? Senchi? Nima kulyapsan deyapman. Garri. Menga qara. Ha, biz bor-ku, kimligimizni bilasanmi? Sen o'sha paytdagi shep bo'lsang, o'sha payt kichkina paytda shepcha eding. Sen hozir bizni bilasanmi? O, maraz. Hozir ukajonim. Anaqa mo'ykalar bor, chiroyli chiroyli. Lattang o'zingdami? Ha, o'sha lattalar bilan anaqa chiroyli qilib. Endi biz shepmiz. O'tar. Endi biz shepmiz. To'g'ri qara. Tushundingmi? To'g'ri qara. Tushundingmi? Kim shep ekan? Tushundim. Kim shep? Bo'ldi, bo'ldi, tur. Menga qara, o'tir. Tur, tur bo'ldi. Nima edi seni yoshlikdagi laqabing? Umidvor. Bugundan seni laqabing Umidxor. Tushundingmi? Xor. Bu ham yaxshi narsa. Menga qara, to'g'ri o'tir. Tushundingmi dedim. Ha, tushundim, tushundim. Endi bundan buyon hamma aytganimizni qilasan. Xo'p. Bu yerda endi bizmiz. Tushundingmi? Xo'p. Bizga hozir bu yerlarda tushuntirasan. Ja, tushuntirib tashlama. Xo'p, xo'p. O'zimiz ham bilamiz. Bo'ldi. Agar kamchiliklarimiz bo'ladigan bo'lsa, hammasini yopasan. Tushundingmi? Xo'p. Sharmanda bo'lmasligimiz kerak. Hozir nima qilasan, bilasanmi? Nima qilay? Tur, paxanlarga choy olib kel. Tezlash. O'zingda порядка qil. Tashqaridagilarni qilmasin. Tez choy poy hamma narsani tayyorla. Klientga deysanda, o'zingni bo'yningga asta yopasan. Tushundingmi? Qani? Xo'p. Haydab edim. Mana shunaqa bo'ladi. Endi tuxumni berma. Bu yerda endi biz shepmiz. Tushunding? Ikkalamiz birlashib urib qo'yamiz ekan, ha? Sharmanda qilma. O't joyingga. O't tez. Eh, essiz o'zim yemagan go'shtlar, ha. Bu tez tez qayerda qolding? Ha, bo'ladi buni. Oh, Amaki? Paxan bo'lish maza ekan, ha? Albatta. Oh, sen ham ye. Choy deb kelsa, xudo xohlasa ishni boshlaymiz, ha? Qani, oh. Bu yoq hojatxona bo'ladi. Tushundingmi? Yoshlikda qilgan ishlaringni u yoqda, bu yoqda qilmalaring. Shu yerga qil. Menga qara nima deyapsan? Yo'q, To'g'ri gapir. yo'q, Qoldi. Tushunarli. Qayerga kiramiz? Sizlar menga kirasizlar. Tushundingmi? Nima deyapsan? Qayerga kiramiz? Menga kirasizlar. Hozir kirgizaman senga, nima deyapsan? Boyagi kamlik qilmasin. Kamlik boyagi sen. Yo'q, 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 noto'g'ri tushundilaring meni. Menga, yuringlar ko'rsataman sizlarga. Ha, qani? Qani yurchi. Menga kirasan deyman. Nima deydi bu? Xo'p. Mana, kelinglar, ko'rsataman sizlarga. Men o'qiganmisizlar o'zi inglizchasiga men o'g'il bolalar bo'ladi. Tushundilaringmi, g'alchalar? Shunaqa demaysanmi? Men bilardim. Sinab ko'rdim seni. Hamma yerda sharmanda qilasan. Bor kirib chiq. Yo'li. Lekin seni boqsa odam bo'lasan lekin. Ha, ko'p narsaga yordam beradigan joying bor ekanda, o'zi yaxshi o'qirdingda shu. Молодец, shu bilimingni foydalanganing yaxshi. Ana biz ketdik. Tashqariga ketamiz. 20 yoshda qora qoshda sevgim bilan. Aka bo'ldi. Hozir bir minut. Aka men sizdan sadaqa so'ramayapman, mehnat haqqimni so'rayapman aka. Bobur Mansurni taniysanmi? O'shani boy qilgan men bo'laman. 5000 bergan. Oo. Jackpot. Jackpot. Ye, assalomu alaykum. Брат, yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? O, yangaymi bu yoq? Ha, yo'q, shunchaki kangima qilib turibman-da. Bu o'tirishingizni yangay bilsa nima qilar ekan, a? Мужик? Qarang, sizda bir gapim bor-da. Nima gap? Yuring, bu yoqda. Yo'q, gaplashaylik shu yerda. Ismim nima edi sizning? Gari akajon. Gari, voy, bir chiroyli ismingiz bor ekan. Siz bilmassiz, Qarang, men chiroyli sizni- ismimda aka. Yo'q, qarang. Yo'q, Yo'q, bu yoq adishi yana choyxona mentan. Xo'jayinga aytib qo'yaman, bu yoq hammasi tuzadan bo'ladi. Rostdan? Rostdan. Adishi. Akajon, men siz bilan Men sizga tilayman ruscha kayfiyat. Men sizga tilayman qalxo'chi umr, men sizga tilayman qancha muhabbat. Oh, madam, tashla qadam, fanta seniki, sen meniki. Qanday? Olmani otama oshirib, yuragimdan toshirib, qachongacha yuramiz sevgimizni yashirib. Oo. Elegant besh barmoqlari. Ye, o, buyog'i zo'r ekan. Nima? O, aka. Tinchlikmi? Bugun yeb ichaman. Sen ofisiantning esini chiqardingmi, Garri? Voy aka, Ha? yeb ichar mendan. O'ylamang. Qayerdan quyosh chiqdi? Oho, Bobur Mansurovni boy qilgan-ku. O'sha. Aniqmi? Ha, aka, Hammasimi? Hammasi. Shuncha. Oh, oh. Lekin anchadan beri suyulgan. Do'st degani o'ynasin, xonanda shou kuylasin. Quyosh nurini solsin, Alloh baxtimizni solsin. To'g'rimi? Men sizni pastdan tishlarimni ko'raman sizni. Amaki, men bilan yursangiz kam bo'lmaysiz. Erkak, erkak. Mujik Xotini bilsa bilardi qanaqa mujikligini. Haqiqatdan ham u amaki Bobur Mansurov boy qilgan shuni deymanda. Ha, aytma, pul serab, bugun bayram pul oldingmi? Mengachi? Hamma narsa bor amaki. Bo'ldi, o'zimga olaman hozir. Erkaksan, erkak. Bugun bizni bayramimiz. Qani oling amaki. Qani, ol sen. Elegant besh barmoqlari. Bismillah. O, besh barmoq. Amaki. Oh, hidini qara, ishtahani ochadi ya. Oling. Oh, oh, oh. Erkak. Oh. Qani.